inchun shahar okrugida 63 uch kilogram tirik asalari bilan qoplangan odam tarixda qoladigan bo'ldi uning yutug'i ginnesning rekordlar kitobiga kiritildi guvohlar tomonidan tasvirga olingan video facebookda wenes world records guruhiga joylandi cjuan yanmin tanasida bahaybat asalari uyasini hosil qilib jahon rekordini o'rnatdi video tasvirlarida himoya kostyumi kiymagan xitoylikning ustiga tog'ara tog'ara hasharot to'kishayotganini ko'rish mumkin asalarilar yanminni butunlay qoplab olishib uni ulkan qo'ng'ir haykalga aylantirib qo'yishdi oxirgi daqiqalarda xitoylik yuzidagi hasharotlarni tushirish uchun çür boshini biroz qimirlatdi rekord kitobi vakillari yuz berayotgan hodisani o'z ko'zlari bilan kuzatib borishdi YouTube qayd etilgach maxsus shug'ullangan odamlar yanminni asalarilardan tozalashdi videoni 6 milliondan ortiq kishi tomosha qildi yuzlab izohlar qoldirildi